Orol fojiyasi bir necha 10 yillardan buyon nafaqat O'zbekiston va mamlakatimizga qo'shni davlatlar uchun balki global ahamiyatdagi muammoga aylandi. O'tgan asrning o'rtalarida yo'l qo'yilgan ayrim xatolar badalini bugungi avlod to'layapti. Mutaxassislarning ma'lum qilishicha, Jizzax va Navoiy viloyatlari hududida joylashgan Aydar Arnasoy ko'llari tizimida ham suv sathining pasayishi, sho'rlanish darajasining esa oshishi kabi bir qancha muammolar yuzaga kelmoqda. Muxbirimiz Yorqin Sodiqov holatni joyiga borib o'rgandi. Ayni vaqtda respublikamizdagi eng katta tabiiy suv havzasi Aydar, Arnasoy va Tuskon ko'llarini birlashtiradi. O'tgan asrning 60-yillari oxirida asosan qo'shni respublika janubidagi Chordara suv omboridan oqib kelgan suvlar hisobiga hosil bo'lgan. Shuningdek, qishloq xo'jaligida ishlatilgan oqova suvlar ham bir necha 10 yillardan buyon ushbu ko'lni to'ldirgan. Ammo keyingi yillarda havo harorati yuqoriligi natijasida parlangan suv miqdorini qoplash uchun ko'lga yetarlicha suv kelib tushmayapti. Oxirgi 10 yillikda suv hajmi 1 milliard kubdan 37.7 milliard kubga tushgan. Siz ko'rib turgan mana bu qamishzorlar, quruqliklar avval suv ostida bo'lgan. Endi esa orolchalar qirg'oqlari ancha kengaygan. Jizzax viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi bergan ma'lumotga ko'ra, ko'llar tizimida yillik parlanish 10%, ya'ni o'rtacha 3.7-4 km kubni tashkil etmoqda. Lekin ko'lga quyiladigan yillik suvlar miqdori 2.5 milliard kubdan iborat. Ya'ni bu har yili yana 1.9 milliard kub suv ko'lga tushmayapti deganidir. Menimcha ob-havodan yog'ingarchilik kamligi tufayli mana Qozog'iston bilan ham ochilayotgan suvlarning miqdori yildagidan kam bo'ldi. Bu yil misol uchun mana Arnasoy suv omborimizga 1 milliarddan ziyod suv tushish kerak edi. O'shaning o'rniga 200 million kub suv tashlandi. Asosan ko'limizni suv bilan ta'minlaydigan deb hisoblaymiz. Mana markaziy kanal, nariyoqda Tuskon ko'lida Oqbuloq, Qili daryolardan kelayotgan suvlarni oqimi juda pasayib ketdi. Keyin mana kunlarimiz issiq kelishi natijasi misol uchun 10 litr suv tushayotgan bo'lsa biron joyga bug'lanishi undan 2 barobar ko'p bo'lyapti. Hudud flora va faunasi o'ziga xos bo'lib, bu yerda noyob jonivorlar, qushlar, o'simliklar bor. Ko'lda undan ortiq turdagi baliqlar uchraydi. Afsuski, suv sathining pasayishi va shu bilan uzviy bog'liq boshqa muammolar hudud tabiatiga o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. Ba'zi yerlarda suv qirg'oqdan 15-50 metrgacha ortga qaytgani va 15-20 santimetrgacha tuz qatlami hosil bo'lganini ko'rish mumkin. Ko'ldagi muammolardan yana biri bu sho'rlanish darajasining yuqoriligi. So'nggi vaqtlarda ko'l suvining har litriga sho'rlanish darajasi 5 gramdan 8.159 gramgacha ortgan. Ko'rib turibmizki, ko'l atrofidagi mana bu quruqlikda ham bir qaraganda uzoqdan oppoq qordek ko'rinishi mumkin, lekin aslida bu tuz. Bu sho'rlanishni oqibati bu tabiatga ham, insonlarga ham juda katta zarari bor. Kuchli shamollar davri kelgan paytda mana ko'rayotgan tuzlaringiz, mana oppoq turgan narsani hammasi havoga ko'tarilib ekinzorlarga avvalambor odamni salomatligiga juda katta ziyon yetkazadi. Xuddi Orol bo'yi mintaqasida qanaqangi kasalliklarga, boshqaga duchor bo'lgan muammolar xuddi mana shunday mana qo'shni Qozog'iston Respublikasini yaqin tumanlari, mana o'zimizning Jizzaxni Mirzacho'l tumanini, mana yerda aholi punktlari juda yaqin joylashgan. Mana shu boshlanishi mana shunday bo'lib turibdi. Endi bu kichik obyom suvlarda ko'ryapmiz buni. Nariyoqda katta suvlarda ham 100 metr, 150 metr xuddi mana shundaycha oppoq qor bosgan joyga o'xshab turibdi. Suv sathining pasayishi, sho'rlanish darajasi ortishi hamda hudud flora va faunasini saqlab qolish, shuningdek, boyitish maqsadida Jizzax viloyat ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish boshqarmasi tomonidan bir nechta takliflar bildirilgan. Bu bo'yicha 2021 yilning 16-dekabr kuni Oliy Majlis Senati yalpi majlisida Vazirlar Mahkamasiga parlament so'rovi yuborish masalasi ham ko'rib chiqildi. Umid qilamizki, ko'l va uning atrofidagi o'ziga xoslik saqlab qolinadi. Zero kelajak avlod uchun muammolar emas, balki o'ta qimmatli boylik, betakror go'zal tabiat meros bo'lib qolishi bugungi avlod zimmasiga ulkan mas'uliyat yuklaydi.